Shu bugun bir dam olay, выходной kun. Damni o'tang oladi. Ye, o man sanday vaqtimga qo'limga ketman bersalar, man bir qo'zish boshlasam hech kim to'xtatolmasdi. Bir qo'zganga Amerikagacha qo'zib ketganman o'zim bilmay. Hozir yoshlar nima bo'lgan? Of, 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 dam olay, dam olay. Ben o'zim qilaman. Ya ben o'zim qilaman buni. Ye bittada o'lmang, o'lmang. Ye. Ovozingga uraysani o'lmang deydi. Osh ko'payman. Nima edi bu? O, to'qlik, to'qlik, ha. Xo'sh, давай. Ye. Dada, o'ylab o'tgan yo'qmi, bu belni topdi-ku. Ey, sakalticha, menga bahona qilma, men o'zim ham qilaveraman bunaqa ishlarni. Men yoshlikdagi laqabim Chayon bo'lgan. Chayonday qo'zaydim. Qo'zing qani? Qo'zing. Qo'zamani? Ya. Oho. Oshmi? Necha yomon qilibdi bacham. Voy, men bitta borib kelay, qani. Ur, ur, ur. Organizmni zanjiri ham tashlabdidan. Yakhanda kuni. Oh, oh, oh. Yo'q, nima ekan bu? Yo, bala tillo-ku. Dada! Dada! Yo, bobomurod. Voy, yo, bana tillo. Dada, endi bo'yib ketamiz. Bo'yib ketaman, jonim akam. Siz yerda o'g'laring qani? Siltang давай. Sadilloni endi ayiraman, ha. Endi jonim mana tillo bor-ku. Shu tilloni ikkita uchtasini maydalab sekin ikkalamiz Tayvanmi yo ketganmi borib maza qilib damchani olib, sohil bo'yiga tishimiz yaxlagancha qilib limonadlarni maza qilib ichib, diskotekalar borib damchani olib. Ha? Siz mani tilon tekshirishga chaqirdingizmi? Ha. Bitta maylimi tekshiray buni? Yo, tekshiring, tekshiring, bemalol tekshiring. Lekin u ketni o'ylab ko'ring. Bu tilo emas u. Смысле tillo emas bu? San tillo mayqara keltirgan odaming aniq tillochimi bu? Hech nima bilmayapti-ku. 8 yildan beri tillo bilan. Ey, mayqara yer tagidan nima tillo chiqadi, boshqa nima chiqadi? Man ekspertmisizlarmi? Shoshmang, yer menga bering, necha pul berasiz bunga? 200 ming. Nima? Ey, 200 ming topdim. Qancha joydan bu? Ey, siz o'zingiz 200 mingga berasizmi? Ha, necha pulga berasiz? 500 ming. Nima tillodanmi? Nima tilodan? Tangangiz. Yo'q. Mana ko'ryapsanmi? Ey, qo'yinglar, men buni bermayman, otamdan qolgan yodgor. Ey, 250 ming. Oxirgi. Мороженое. Bu yoqda ye, мороженое, мороженое ye. Chop uyingga bor, otasidan endi qutuluvdim. Endi muqim o'g'li bizani uyiga. Ye. Dada, dada, ana u Sadullo ekspert nisbati bilan bizani naybat qilib ketibdi. Tushunmadim, nima naybat qilibdi? Mana Instagramga qo'ygan.